Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz muxlislari. Men jurnalist Jamila Haydarova. Kichik do'stlarim bilan kanallarimiz orqali siz azizlarim bilan sog' va salomat holda yana diydor ko'rishib turganimdan mamnunman. Bahoriy ayyom 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan siz aziz onalarimizni, dilbar opa-singillarimizni, mehridaryo qizlarimizni chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Sizlarga oilaviy baxt, tinchlik, osoyishtalik, uzoq umr tilayman. Hello everybody, your cute daughters, your sweet sisters, your lovely lovers, your adorable mothers, your source of strength. Hope your day is sunshine and flowers with happy thoughts. Fill the house. Happy Women's Day. Здравствуйте! Я поздравляю всех мам, всех сестер и всех сестренок с праздником 8 марта. Я желаю, чтобы в душе круглый год, целая весна, а в жизни были только позитива и улыбка стала самым прекрасным украшением в жизни. Ushbu she'rimni siz mehridaryolarni ardoqlayotgan barcha katta-yu kichik beklaringizni e'zozini qo'shib bitdim. Dilimdagi boqiy qo'shig'im. Siz shundayin tengi yo'qsiz, qalbimda qo'shig'im bor. Shu qo'shiqni kuylab turar dilim takror va takror. Ezgulikni gul tojisiz, onam, opam va singlim. Qizim go'yo qaldirg'ochim, ravshan aylagan ko'ngli toza yaralganim, Alloh sevganim onam. Qadam qo'ysa nurga to'lar, hatto yorishib xonam. Tong chog'ida duolarga qo'l ochganim farishtam. Ular bilan boqiy erur aka-ukalik rishtam. Opa deyman olislardan meni yo'qlab kelganim, ularga deb bolalikda qirlarda gul terganim, bizlar bilan o'ynab turib dilimdagin topganim, onajonim yonlarida kulcha yasab yopganim, singlim deyman kulgusida shalola jarangi bor, kuylagining ranglarida binafshaning rangi bor. Chopib kelar huzurimga o beg'ubor bahorday, shabnamlari gulga qo'ngan bir chiroyli nahorday. Qizim deyman sochlarini sabo o'ynar tortqilab, quyosh chiqar yelkasiga ezgulikni ortqilab, erkalaydi qo'g'irchog'im alla aytib yonida, qizlar hurlar omon bo'lsin o'z manzil makonida. Siz shundayin tengi yo'qsiz, qalbimda qo'shig'im bor. Shu qo'shiqni kuylab turar dilim takror va takror. Bayramingiz muborak bo'lsin azizlar.